Çok saygıdeğer Urgu TV izleyicileri, efendim biz seyahatimize devam ediyoruz ve sizi yeni şahıslarla, yeni yüzlerle tanıştırmaya devam ediyoruz. Efendim biz Kazakistan'da bulunan Medeniyetler Merkezi, daha doğrusu Uygur Medeniyet Merkezi'ndeyiz ve yanımızda çok saygıdeğer icraiye müdürümüz, çok saygıdeğer Zihrullah Burvan Bakiyev beyefendi var. Ben Zihrullah Qurmanbaqi Abaydullah oğlu 1956 yılı Qoram yezisi tug'ilib, mushu Almatidagi muallimlarni tayyorlash pedagogik universitetini bitirib, 101 maktabda, 150 maktablarda muallim direktor bo'lib ishlab, hamda 2005 yıldan başlap mushu Cumhuriyetlik Uyghur Etnomadaniyat Merkezi'de icraî müdür bo'lib ishlayapman. Okay. Sizin bu medeniyet merkezinizin tarihini söyleseniz. Medeniyet merkezinin tarihiga yetkelsak, asli medeniyet merkezi Burun'dan ba. Hem bunu 1991 yılı Kazakistan müstakilligini algandan keyin Kazakistan devleti köp milletlik devlet bo'lganlikdan bu devletning mustaqilligini, xalqaro do'stlikni saqlab qolish uchun Xalqlar Assambleyasi qurildi. Mana Uyg'ur millatima shu boshqa millatlarning qatorida Xalqlar Assambleyasiga a'zo bo'lib kirdi. Bugungi kunlikda Cumhuriyetlik Uyghur Etnomadaniyat Merkezining raisi bizningki mana Shayimardan Nurum Husayn o'g'li bugungi kunda bu ham rais ham Ostonada deputat bo'lib ishlayotdi, majlis deputati. Shundaqla bizda Cumhuriyetlik Uyghur Etnomadaniyat Merkezida nurg'unlagan sahalar bor. Masalan, olimlar kengashi bor, ayol kishilar, xonim qizlar kengashi, yigit boshlari, oqsoqollar kengashi, sport kengashi, rassomlar kengashi, doktorlar kengashi, yoshlar kengashi, nuroniya onlar kengashi, shundaqla nurg'unlagan bizda mustaq kengashlar bugungi kunda jamiyat markazida, Uyg'ur Medeniyet Merkezida ishlayotdi. Asosiy maqsadimiz bizning barliq medeniyet merkezinin maksatı esası. Asosiy maqsadlarimiz, asosiy maqsadimiz bizningki mushu davlatda Qozog'iston davlatida birinchi bo'lib tinchlikni saqlash. Tinchlikni, mustaqillikni saqlash. Undan boshqa xalqaro do'stlikni saqlash. Shuning bilan birga davlat programmasini yoki xalq bilan davlatning oralig'idagi bir ko'rik bo'lib ishlayapmiz biz hozir. Yoki Nursulton Abishev Nazarboyev prezidentimizningki xalqqa e'lon qilayotgan maktublarni biz xalqqa yetkazib, xalqningki bugungi kunlikdagi ishlarini davlat doirasida hal qilish bo'yicha ishlarni iplayapmiz. Shuning bilan birga shaxsan agarda mushu medeniyet merkezida qilinayotgan ishlarni to'g'risida aytganimiz bo'lsa, biz faoliyatlaringizni faoliyat to'g'risida aytsak, ko'plagan vaqtlarda biz davlat programmalarini, davlat bayramlarini, resmi bayramlarni xalqning ichida o'tkazyapmiz. Yoki bir yerda emas, biz masalan buni Yarkat tavasi, Uyg'ur rayon tavasi, Chelak tavasi, Almutning içi maşaqlagı medeniyet merkezinin a'zolari berib, shu yerlarda faoliyatlarimizni o'tkazamiz. Bu birinchi faoliyatlarimiz. Shundaqla bizda shoir yozuvchilarningki tavalludlari bor. Shu tavalludlarni Uyg'ur teatrida va shundaqla do'stlik uyida o'tkazamiz. Undan boshqa bizda bunu milliy ma'rif deb bir milliy ma'rifimiz bor. O'z ona tilimizda o'qiyotgan 63 maktubimiz bor, ona tilimizda o'qiyotgan. Shu maktablarga birinchi qo'ng'iroq deymiz, oxirgi qo'ng'iroq deymiz. Shu bayramlarga berib, birinchi sinf o'quvchilarga maktabni bitirayotgan abaqa bolalarga o'zlarimizning sovg'alarimizni taqdim qilib, sovg'alarni topshiramiz. Undan boshqa mana bir yilki faoliyatlarimizni o'tkazsak, 75 yoshning yuqorida bo'lgan onalarni
Anılar günü ötkazdık. 500'ge yakın anıga Uyghur teatrda ötküzüp, şularga hammasiga sog'lan tapşırdık. Çok güzel, çok güzel. Şunun okşaş nurg'unlagan faaliyetlerini ip meng'atımız. Tebrik ediyoruz. Buradan dünya Uygurlara bir arzu, dileğiniz var mı? Dünya Uygurlarga albatta tiligim bor. Birinchi barliq xalqlarga birinchi tinchlik, ittifoqlik, inoqlik. Dünya Uygurlar olsa her bir Uygur özünün nişanıga yetiş üçün tirişsin, ballarını okutsun, ali bilimlik ballar okutsun. Uygur dilinde okutsun. Uygur tilinde okutsun. Uygur dilini unutmasınlar. Uygur tilini unutmasın. Ya. Uygur tilde okusun, Uygur tilini unutmasın, Uygur edebiyatını unutmasın, Uygur sanatını unutmasın, Tarihini unutmasın. Uygur tarihini unutmasın, özünün Uygur milletkelligini hiç kaçan unutmasın. Peki efendim. Efendim bizim yapmış olduğumuz bir söyleşi daha burada sona erdi. Ümit ediyoruz başka bir sima, başka bir kurum ya da kuruluş ya da farklı bir programla karşınızda olmaktan mutlu olacağız. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.